Qochamiz aka. Qochamiz. Balonni o'tib o'tdi. O'q bilan portladi. Bir-biriga uryapti-da, bochkalar ham portlaydi hozir.